Mana shunaqa ro'za paytlarida buni ancha-muncha insonlar qilmaydi. Soat ertalab 4:27. 60 ming o'rinli xalqaro pochtalar shu yerga keladi. 24 sezonni qattiqligi shunaqa. Mr. Beast'ni Beast Games degan hozir challenge seriyasi ketyapti. Ofitsialniy taklifnoma oldim dedi. Assalomu alaykum. Bugun Ramazon oyini 10-kuni. Soat ertalab 4:27. Saharligiga esa o'zimizni milliy taom manti, ko'katli va go'shtli. Albatta bu juda ham ko'p, uni tugata olmayman. Va yana xurmo albatta, yong'oqlar va mayiz va menga yoqadigan anor soki. Pochta bor ekan, pochta olgan chiqib ketyapman hozir. Havo hali ham bulutli. Bilmadim endi qachon quyoshli bo'ladi. Mashta tushib ko'rsammikin? Hali u darajaga rassom bo'lganim yo'q. Pochtalar shu yerga keladi. 24 soat ochiq. Hozir pochtaxonada shuncha narsa turibdi, lekin hech kim birov narsasiga tegmaydi. Shunisiga qoyil qolaman. Bu yerda endi bitta xonada turibdi, ba'zi joylarda shu tashqarida turadi. Shunda ham hech kim tegmaydi. Adashmoqchilik bo'ladi, o'zimizda ham bo'lgan, lekin yo'qolib ketmaydi narsangiz. Adashib boshqasidan olib qo'yasiz, e'tibor bermasdan yoki shoshilib. Baribir uyga kirib ochganingizda sizniki bo'lmaydi. Qaytarib olib chiqib qo'yishadi. Shunda ham siz bo'ladi qanchalik bu yerda o'g'irlik unaqa narsa bo'lmaydi. Menimcha buni sababi xavfsizlik, kameralar ko'pligi, jazoni qattiqligi shunaqa, bularni shunaqa darajaga olib kelgan. Xavfsizlik juda yuqori, juda yaxshi. Zikr 001. Bu skateboardni 1 yildan o'tda olganimga, lekin taxminan 4-5 oylardan beri uchmayapman, shuning uchun akkumulyatori yomonlashib qolibdi. Bu juda tez yurish kerak, lekin nimagadir sekin uchyapti. Demak, akkumulyator ishlab turish kerak ekan. Bunaqa uzoq vaqt qoldirmasdan. Mr. Beast hammalar tanishlari kerak. O'sha YouTube'da eng ko'p obunachi yarim milliardga bordi shekilli, 500 million obunachiga. Xullas, Mr. Beast Beast Games degan hozir challenge seriyasi ketyapti. Yuzlab, minglab odamlarni taklif qiladi ishtirok etishga. Millionlab pul tikadi YouTube sifatida. Xullas, u seriyalarga qatnashish qiziq albatta. Kecha u kanadalik o'rtog'im FaceTime telefon qilib ofitsialniy taklifnoma oldim dedi. Aytdim, hazillashyapti deb o'yladim, lekin taklifnomani ko'rsatdi. Gaplashayotganimiz uchun videoga olishga ulgurmadim. Albatta o'zimga juda qiziq bo'ldi.
qatnashgim keldi. U mendan ham so'radi, "Unaqa qilay, siz taklif qilingmi ularga? Balkim qabul qilib taklifnoma jo'natadi" deb. Albatta xursand bo'ldim, lekin menimcha bu imkoni bo'lmasa kerak. Endi u kanadalik, viza ishlari, boshqalari qiyin bo'lmaydi, lekin bizga albatta bu juda ham qiyin. Ayniqsa hozirgi paytda vizalar olish. Shuning uchun yo'q dedim. Qiziq bo'lardi. Bu oldingi videolarda ham aytib o'tganman. Bu Hanjoudagi menimcha asosiy stadionga aylanadi futbol uchun. 60 ming o'rinli xalqaro futbol o'yinlarini o'tkazish stadioni qurilyapti. Yonida yana ikkita stadionlari ham bor. Ichki stadionlar, bu esa tashqi bitta katta stadion. Bu daroyimizni suvi ko'tarilib qolibdi. Juda yomg'ir yog'gandi kecha to'xtamasdan. Bir kundan oshiqroq, shu sabab bo'lsa kerak. Agar 2-3 kunlar yomg'ir yog'adigan bo'lsa, mana shu ko'priklarni to'lib qoladi suv. Bugun ertalab saharlikdan keyin Instagram ko'rib o'tirgandim. Bir bolani videosini ko'rib qoldim. Koreyada yashaydi. Menimcha ismi Avazbek. Juda yaxshi videolar tayyorlar ekan. Ya'ni bilasizlar, Koreyada o'zbekistonliklar juda ham ko'pchilik ishlashga boradi. Va musofir juda ham qiyin, hammasiga ham qiyin. Har xil holat bo'lib qoladi musofirchilikda. Xullas, bu kishi shunaqa insonlarga yordam berar ekan. Juda qoyil qoldim. Buni hozir Instagramga qo'yaman. Ko'rsanglar bo'ladi. Bunaqa holatlar hech kim tushmasin, lekin musofirchilikda baribir har xil holat tushadi. Mana shu bolaga qoyil qoldim. Agar ko'rsanglar, u bola haqiga duo qilib qo'yinglar. Mana shunaqa ro'za paytida buni ancha-muncha insonlar qilmaydi. Albatta bitta O'zbekiston elchixonasi ham bunaqa holatlarda yaxshi qarorlar, yaxshi qonunlar chiqarib qo'ygan. Biz vatandoshlarga yordam berishadi. Qoyil qoldim. O'zbekistonda to'liq vaksina olmagan uchun Xitoyda vaksina olishni davom ettiramiz yosh bolalarga. Shuning uchun hozir больницаga boramiz. Havo yomg'ir yo'q, lekin havo unaqa yaxshi emas. Yo'l bo'yida bunaqa yoshi katta insonlar bunaqa narsalar sotayotganini ko'p joyda ko'rasiz. Aslida mumkin emas ekan. Mana bularni ham tozalashni iltimos qilishyapti. Sen ko'rdinglar? Pochtachilar ham ishni boshlashibdi yaxshi. Mana shu joyda qurilish yaqinda bitgan. Shu qurilishni har kuni deyarli ko'rardim. Katta dron ishlatib, tepa qismiga materiallarni olib chiqishardi. Bugun iftorligiga qovurilgan kartoshka, go'sht, tuxum, salat va mevalar.